Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoni. Rossiya mudofa vazirligining rasmiy vakili general Igor Konashenkovning 21 may kungi Ukrainadagi janglar bilan bog'liq bayonotiga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlari endi bor kuchini Lugansk xalq respublikasini tozalashga aniqrog'i egallashga qaratadi. Igor Konashenkovning bayonotidan ma'lum bo'lishicha, Rossiya qurolli kuchlari 21 may kuniga qadar Lugansk xalq respublikasi tarkibidagi Peromaysk, Tripoli, Vladimirovka, Papasnaya, Troitskaya, Garlovka, Azeryanovka, Vasidyovka, Yelinovka, Mangush va Volnovaxa kabi shaharlarni to'liq egallab bo'lgan. Biroq Avdeyevka, Orekhova va Lisichansk shaharlarida hali janglar davom etmoqda. Rossiya va Ukraina qurolli kuchlarining hal qiluvchi qolaversa eng og'ir qurolli to'qnashuvlari 21 may kungi holatga ko'ra Severodonetsk shahrida bo'lib o'tmoqda. Igor Konashenkovni bildirishcha, Ukraina armiyasiga chet eldan kelgan harbiy mehmonlarning aksariyat qismi, ya'ni yollangan askarlarning aksariyat qismi aynan shu Severodonetsk shahriga to'plangan va Rossiya imkon boricha Ukrainani tozalash jarayonini 21 may kunining o'zida tugatishni rejalashtirgan. Igor Konashenkovning gaplariga ko'ra, bordi-yu 21 may kungi og'ir janglardan so'ng yuqoridagi shaharlar ham to'liq Mariupol singari egallansa, u holda Rossiya tomonidan Donetsk hududida hali ozod etilmagan Ugledar va Gulyaypole shaharlari qoladi. Biroq Konashenkovni aytganlariga ishonadigan bo'lsak, Ukraina qurolli kuchlariga chetdan asosiy yordam faqat Severodonetsk shahriga yetib bormoqda. Shunday ekan, Rossiyaning birinchi maqsadi mazkur shaharni ozod etish bo'ladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Qadrdon muxlislar, sizga oyoqdagi qiyshay ishni to'g'irlash uchun maxsus Germaniyaning Fraunhofer instituti olimlari tomonidan ixtiro qilingan Valofix fiksatorlarini tavsiya qilamiz. Valofix fiksatorlari kecha kunduz kiyishga mo'ljallangan bo'lib, u bosh barmoqni va bo'g'inni tekislash, og'riq va shishni yo'qotishga, shuningdek, oyoqning tabiiy harakatchanligini saqlashga xizmat qiladi. Valofix yana ko'ndalang tekis oyoqlarga qarshi kurashga ham yordam beradi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Bizda to'lov siz mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi.